bismillah vassalotu vassalam ala rasullohi vaad furqon deb ism qo'yishlik joizmi furqon degani o'zi haq bilan uh, botilni o'rtasini ajratish deb uh, ya'ni istilohda aytilnadi uh, ya'ni qur'onni bir sifatlaridan biri furqon ismlardan biri furqon bir uh, ya'ni bu degani haq bilan botilni o'rtasini ajratishlik uchun kelgan o'sha ma'noda masalan forruq umarul faruq deganda uh, ajratuvchi degani furqon shu nimani fulan vaznda Uh, bu siyg'a mubolag'a bo'ladiki o'sha ko'p ajratuvchi ya'ni uh, haq bilan botilni aniq ajratib beruvchi degan ma'no bo'ladi allohu alam bu ismni qo'yishlikda shar'an bir man qiluvchi narsani men bilmayman uh, ya'ni bu ism bilan ismlasa hech qanday bir uh, noto'g'ri narsani bilmayman lekin afzali bundan ko'ra afzalroq bir ma'nosi yaxshiroq boshqa ismni qo'ygan yaxshiroq chunki uh, insonni furqon deyishlik bu maqtov ma'nosi bo'lib qoladi alloh taolo aytadiki tuzakku anfusakum sizlar o'zlaringni o'zlaring maqtamanglar degan sen kimsan desa men furqonman desa ya'ni haq bilan botilni o'rtasini ajratib beruvchiman men uh, men mezonman ya'ni o'lchovman men menga qaragan odam biladiki mana u haq man mana bu botilligini ajratib beruvchiman men deganday bir maqtanish ma'nosi tazkiya ma'nosi bo'lib qolish ehtimoli bor o'sha uchun ham bu ism bilan ismlanmasdan boshqa bir masalan shariy tezlangan targ'ib qilingan ismlar bor masalan abdulloh abdurohmon degan ismlar umuman olganda abdu qo'shilgan ismlar alloh taoloni ismlariga qo'shilgan abd bilan qo'shilgan abdul karim abdul muhsin abduljabbar abdul somad deganday de. alloh taoloni ismlari bilan qo'shilgan ismlar yaxshi ismlar yoki payg'ambarlarni ismlari yoki sahobalarni ismlari ulamolarni tarixdagi o'tgan aimmalarni ismlari bilan ismlanishlik yana ham maqsadga muvofiq allohu alam